Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, hozir Paxtaoboddan akalarimiz kelishgan ekan. Hali videosini chiqarganimiz ham yo'q edi, narx chiqarganimiz ham yo'q edi. Akamiz telefon qilib kelib, mana xudo xolasa, necha dona oldilar aka? 10 dona. 10 dona olishdi. Narx qanchadan bo'ldi? 1 million 320 000 so'mda mana 10 dona dastavkasi ichida. Andijonga Paxtaobodga mana olishdi, olib ketishayotgan mana. Barchaga nasib qilsin do'stlar ilohim. Aka barakasini bersin ilohim. Zo'r qo'chqorlar bo'lsin ilohim. Barakasini bersin. Do'stlar, yana kerak bo'ladigan bo'lsa mana ichkarida ko'rsatamiz. Hali video qilib chiqarganimiz yo'q. To'g'risi narx ham qo'yilgan yo'q hali. Mana do'stlar, 2 ishda kelgan. Xullas, kattayu kichik 1 million 200 dan 1 million 800 gacha bor. Kashdan so'raganlarga, kashdanlari, sariqliqlarni so'ragan sariqlari, barcha-barchasidan bor. Do'stlar, ichkarilarda ham bor. Xudo xolasa mana bugun charchag'ini chiqarsak, ertaga abiddan kelganga xudo xolasa narxi qanaqa, nechta olgan odamga O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Hammasini inshaalloh sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Qo'y boqib, qo'y boqqan doimo qo'rasida to'la tursin deymiz qo'ylarni. Ilohim bizga nasib qilgin, nasib qilsin deganlar bittadan lakni gumbillatib qo'yamiz ilohim. Barchaga nasib qilsin do'stlar, shundan qo'zi qo'chqorlar bo'lsin. Barakasini bersin barcha sog'odonlarga.